Vazirlik nomidan, butun shaxsiy tarkib nomidan barchangizni chin yurakdan tabriklayman, bayramingiz muborak bo'lsin. Hurmatli vazir, xursand bo'lsa, vatanga qasamat qo'shim keldi. Har qanday mashaqqatli sinov va qiyinchilikni ham el yurtimning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Tantanali ravishda qasamyod qilaman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Harbiy lavozimga tayinlanishi